Assalomu alaykum, Mirjalol o'z kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka ukalarimiz, YouTube jihozlari, mana bugun 25 yanvar 2022 yil Gandjon viloyati Dardaq hayvon bozorining videosi ham keldi. Ko'rdilar, video olsa like bosib o'zlaringizning fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Qanday bo'lmasa biz videoni boshladik, marhamat. Do'stlar, mana bugun Dardaq hayvon bozori keldik. Bugun 25 yanvar 2022 yil novostalardan video so'mkani boshladik. Mana shu ikkov novosti. Mana shu bilan mana shu ikkalasini, ikkalasini jup savdo qilyapti. İkalasiga 16 milyon 500 bin so'm savdo qilishyapti, ikkala sotmayapti. İkalasiga 16 milyon 500 degani, mana 16 milyon 500 savdo qilyapti, ikkalasiga sotishmayapti. Novoslar yaxshi. Novoslar ko'rinishlari, toshlar o'rta holatda orqali Bakuga tashlasa bo'laveradi, mashinasi sal kichiroq edi. Bergiga qaraganda. Mana holati yaxshi ekan. İkkalasiga 16 milyon 500 savdo qilyapti, sotmay turishdi. Egalari 20 milyon so'm baho aytyapti ikkalasiga. 20 milyon so'm kam bor ekan. Mana hurmatli turdoshlar, keyingi novos video so'm qilyapmiz. Sal cho'g'i kichiroq. Bular 1 metr chiqadigan novosi. Mana shu novosga hozir 5 milyon 100 savdo qilyapti, egalari sotmay turishdi 5 milyon 100 ming so'mga. Sifatli chiroyli novos ekan, baho qilib. Cho'g'i kichiroq lekin holati yaxshi. Novos. Novos olib ko'rinishlari. Holati yaxshi ekan. Mana turdoshlar, mana qunajidan ham ko'ringlar, mana 4 million so'mga baraka bo'libdi. Sotilgan variantlarda mana. Buron 4 million so'mga baraka bo'libdi mana shu qunajin. Yoshiga to'lmagan, yoshroq qunajinlardan. Bo'ylari yaxshi, bo'ylari 1 metr chiqadi. Toshlari o'rta holatda ekan. Mana hurmatli turdoshlar, mana keyingi novosni ko'rsatib o'tyapmiz. Katta novoslardan semiz ekan. Mana shu novosga hozir savdosi 16 milyon 600 savdo qilishyapti, egalari sotmayapti. Trevesiga 31 ming so'mdan ham savdo qilishdi. Tortib olishga trevesiga 31 ming so'mdan. Unga ulashmayapti. Mana 34dan beraman deyapti. Aytirish narxi 18 million so'mga berib yuboraman deyapti. 16 million 600 ga sotishmayapti hozir. Novos yaxshi ekan. 500 kilo 500 kilodan oshiroq ham treves qilsa kerak, yaxshi ekan novos. Toshi zo'r. Novos yaxshi mana. Hurmatli do'stlar, mana novoslarni ko'ringlar. Mana ikkalasiga hozir 9 million 300 savdo qilyapti, ikkala sotmay turibdi hozir. Ko'chat novoslar ekan, yoshiga to'lmagan, normal ekan. 9 million 300 ga sotishmayapti. Mana ikkinchi novos bu tarafdan turishi holati zo'r ekan mana. Do'stlar, mana keyingi novosni ko'rsatayapmiz. Mana shu novosni mana 9 million so'm savdo qilishdi, ikkala sotmayapti mana 9 million so'mga. Holati yaxshi ekan, normal ekan o'zimiz ko'chat novoslardan. Toshlari yaxshi. 300 kiloga yaqin treves qiladigan novoslar. Mana ikkinchi novosni ham ko'ringlar, bu novosni 69 7 million so'm savdo qilishyapti, egalari sotmayapti buni ham. Holati yaxshi ekan bu novosni. 69 7 millionga sotmayapti. Bo'ylari o'rta bo'y. 250 kilo treves qiladigan novoslar. Bu novoslarni ko'ringlar. Mana shu ikkalasini 11 million so'm savdo qilishibdi, egalari sotmayapti 11 million so'mga. Holati yaxshi ekan. Ikkala novos ham o'rta bo'y. Holati zo'r mana novos ko'rinishlari, holati yaxshi. Mana shu ikkalasini 11 million so'm savdo qilishdi, ikkala sotyapti mana. Novoslar yaxshi ekan ikkalasi ham. Bu deb qo'yam, ha? Mana bu novosni ham ko'ringlar, holati yaxshi ekan. Normal ekan. Lekin savdo qilishdi bunga aka. Qancha berishyapti? 5.5 berdi. Bu novosga 5 million 500 savdo qilishibdi. Bu novos ham yaxshi ekan. 5 million 500 ming so'mga sotishmayapti. Mana hurmatli do'stlar, keyingi xunajinni ko'rsatib o'tyapti. Tug'magan ekan, qisir gumon, bozik gumon. Mana xunajinda orqa ko'rinishlari. Bo'ylari baland. Bo'ldi aka, mana holati zo'r ekan. 7 million 500 savdo qilishyapti, egalari sotmay turishdi. Aytirish narxi 9 million kami bor ekan, 7 million 500 ga sotmadi. Bo'ldi aka, chiqdi. Hurmatli do'stlar, mana u sigirni ham ko'ringlar mana. Ikkita tuqqan sigir ekan, 5 million so'mga baraka bo'libdi mana. 5 million so'mga baraka bo'libdi, bo'ylari o'rta bo'y, holati yaxshi. Yelilar, oqilalar. 3 ta litr suti bor ekan. Bo'ylari o'rta bo'y, bo'ylari 1.15 chiqsa kerak. 5 million so'mga ronda 5 million so'mga baraka bo'libdi. Mana novosni ko'ringlar, qizil novos 67 ga baraka bo'libdi mana sotilgan variantlardan. 6 million 700 ming so'mga baraka bo'libdi, holati zo'r. Nomerni yozib qo'yaylik. Sotilar ekan. Nechilik ekan nomer? 97-lik. 97-lik. 834. 834. 54 10. 54 10. Mana shu aytib o'tilgan nomerga telefon qilsanglar, mana shu novos sotiladi.
Ona sigirni ham ko'rdingiz mana sotirga variantlardan ikkita tukkan ekan va hozir qisir ekan, etoshi yaxshi ekan, semiz ekan. 6 million 800 ming so'mga baraka bo'ldi mana shu sigir. Bo'ylari o'rta bo'y, bo'ylari 1.10-1.15 chiqadi. Etoshlari yaxshi. 300 kilodan oshiroq turib eskisa kerak turishi. Mana sigir holati yaxshi. 6 million 800 ming so'mga baraka bo'ldi mana shu sigir. Hozir oldi baraka bo'ldi mana. Sigirning holati yaxshi. Sotilgan baraka bo'lgan qisir sigirni ko'rsatyapmiz. Bu ham ikkita tukkan ekan, 44 ga baraka o'tdi. 4 million 400 ming so'm baraka bo'ldi. Sotilgan variantlardan. Sigir juda kichikroq lekin chug'uncha azg'iroq ham 4 million 400 ming so'mga baraka bo'ldi. Qaror ko'rishlarda sigirni. Holati yaxshi. Bular ikkov ola sigirni ham ko'ringlar, bularni. Ikkalasini 10 million so'mga olishdi. 5 milliondan 10 million so'mga baraka o'tdi. Nargisichi bo'g'oz. Bo'g'oz ekan mana. Holati yaxshi. 5-6 oylik bo'g'oz ekan, yaxshi ekan. Mana hurmatli do'stlar, men keyingi yana bolasi sigirni ko'rsatib o'tyapmiz. Bolasi qulajin ekan, holati yaxshi. 8.5 soat oqilishyapti, yana bolasi sotishmayotgan. 8 million 500 ming so'mga oldi ikkinchi bolasi ekan. Aka sut qancha edi sigirda? 10 litrmi? Onda tursutu var ki. Bana gelirler hiç şey yakışı. Sigir demeyi taşı zor. 8 milyon 500 milyon sömeyi satışma yaptı. 10 milyon sömeyi baka yaşı yaptı. Bu matur taşlar bana o sunacını körüyle bana. Olatı yakışırken 78 sağda kalışı yaptı. Yine satma yaptı ki bana. Boğaz mı ki? Kısır mı ki? Bu? Boğaz kısırlayken de. Boğaz mı? Ne çöyle? Törerim halini boğaz eken bana. Olatı yakışırken. 78 gal satmaya duruşdu. Holati zor. Boylar baland ekan. Mana. Mana hurmatli yurtdoshlar, men keyingi sigirni ko'rsatib o'tyapmiz. Bolasi yo'q ekan, so'y sigir dozi. Ikkita tukkan ekan, 8 litr suti bor ekan. Aytilish narxi 14 million so'm ozmoz kam bor ekan. Hozir 8 million 500 ming so'mga sotishmayapti. 8 million 500 ming so'mga. Boylari 1.30 chiqsa kerak, katta sigir ekan, etoshi ham zo'r. Kelin, o kelinda mana. Holati zo'r ekan. 8 million 500 ming so'mga sotmay turishdi. Sigirda holati zo'r ekan mana. Kalla taraflari ham babaqali, sifatli, chiroyli sigir. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana keyingi yilda bola sigirni ko'rsatib o'tyapmiz. Bolasi novos ekan, zo'r ekan, bolasi ham yaxshi katta bo'layotgan, o'zimiz aytar novosalardan. Mana yanasi kulrang, shved to'nagan. Bolasi 3-chi bolasi ekan, holati yaxshi. Enasi 3-4 litr suti bor ekan. Enasi azg'iroq, lekin bo'ylari o'rta bo'y. Bizga unaqa kichkina sigir emas. Uncha semirtirib vaqt ko'rsa katta sigir bo'lib qoladi. Holati yaxshi. 12 million 500 ga sotmay turibdi ena bolani. Holati yaxshi ekan. Hurmatli do'stlar, mana u xurajini ko'rdingiz mana. 56 ga baraka o'tdi mana. 5 million 600 ming so'mga bitta tukkan ekan. Bo'z qisilgan yumon ekan, endi tekshirtirishar ekan. 5 million 600 ga baraka o'tdi. Sağlık koydu körüle bana. Ronny 100 dolar gibi baraka yaptı bana. 100 dolar bir şey koydu bir etti bana. Ne toşa yakışı iken 100 dolar gibi baraka bugün koydu. Boğaz koydu körüler. 3-4 günde tuğal yiyen boğaz koyarken. 1.280 bin sonra baraka yaptı. 1.280 bin sonra baraka yaptı bana. Hurmatli do'stlar, don makka narxlarini bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Akamizda pastani don bo'ladi. Ular makkasini ham ko'rdingiz, mana juda qup quruq ekan, gibrid ekan buni. Mo'n qopdagi nech pul ekan? 3800 ekan, monisi 3000 so'm ekan. Buni sali 70 kunlik jiccha nami bor ekan. Ko'rib turganida yaxshi ekan. Holati yaxshi ekan. 3000 so'm, buni 3800 qup quruq bu ham. Şakına yoktu. Bunun üstüne çıkıp ulan ki? 3800 gibrit eken ya. Yaksik. 10.000 kilo eken bu. Aralaşma eken. 10.000 kilo Mekke, buğday, akşak. 3 kilo eken. 10.000. 10.000 3 kilo eken. 10.000 kilo yaksik ya. Zor eken. Maşpır gürüğü ya bana. Maşpır gürüğü ne çıkıp ulan ki? 3000. Maçı, ake? 2700. 2700. Bu da etmeye dersi ki.
Künçere sizden mi gel? Künçere ne çıplak gel? Törmeye gel künçere. Künçere törmeye gel her şekilde. Номер 99 айта орой. 489. 489. 689. 689 ha, men aşağı aytib o'tirgan nomra telefon qila olasan, dollari bor ekanmiz. Har xilidan.